ای بالا تا آنی چقدر اسب رایم؟ برگی می تاس ثورت کرده کامای تو میگن خودنه ات بارین ثورت نانو کی نبته؟ یه بالا سال اون سه سال نمای تو میمان خاله اوم کلام ما اونو خودنه ام بل میمان بر بالا کل ثورت نانو کی نبته؟ برای دنام این خودنه خور کای که شونه دوکن یه بابت برات اول تنام دیرین یک تاس کیره ماست دیمش اول تنام تو میگن تو میگن Abir mana ayronchi qizni oldiga borib, 50-50 qoqmaymiz, mana. Yo'q, biz tashlagan. Ha, biz tashlagan. Mana qara, kompot ichaylik. Ayron ichaylik, ayron zo'r ketadi-da. Kompot ichaylik, jura, ayron bo'lmaydi. Mana, kerak. Bo'ldi. Ayt. Ko'rdim, o'tiribdi. Xo'sh. A shoshma qani men aytibman-ku o'zi mana ishi. Bordim, ko'rdim, o'tiribdi. Keyinchi aytay oxirigacha dam. Ha. Bordim, ko'rdim, o'tiribdi. Keyinchi. Ishi. Xo'p. A bordim, ko'rdim, o'tiribdi. Aka shu nima qilib? Aytma bulla. To'g'risini aytsam, senga yo'q dedi. Yebbe. Menga kompot berdi, kompot. Kompotini nima qilaman? Maya qara, menga nima bo'lgan? Men shunchalik xunukmanmi? Xunukmanmi? Do'stim, nima o'ynay deysan? San borki ana u Titanic kinoni ko'rganmisanlar? Titanicdagi aktyor bor-ku. Leonardo Da Vinci deganman. Hali men yo'q deyapti masan bu masan. 2000 ming kompotga. Sanlarga faqat shu kompot yeb ichar bo'lsa, maslahat ber, nima qilsam bu? Ha, ayt. Mana qishloqda bitta polvonchi qolam bor. Qo'shani ile boraylik. Xolajon maslahatni bering deyaylik. Maslahatni beradi. Bo'lgan bo'lsa shartta ishtiqlaringda. To'g'ri. Rozi qilib beramizmi? Yes, beradi. Mana jurimiz boraylik. Ketdik. Yuringlar. Ketdik. Yosh shaqirdim. Yuringlarman. Ha, o't. Borgani shartta gapiringlar. Shartta qay ketdik. Shumi? Ota orqamda. Kim? Assalom momo. Momo dema. Ha? Bozor chi palvon de. Palvonlar. Ha, gavim ijras. Ha, o'tdi. Hallo, momo. Hallo. Nima maqsadda keldilaring? Eshting, mana bu chalpak. Mahallani boshidagi kampotchi qizni yaxshi ko'rib qopti. Yaxshi ko'rib qo'y, yaxshi ko'rib qo'y. Yaxshi ko'rib qo'y. Ayronam sotadi, ayronam. Ana shunday. Lekin Layli bu yo'qni yaxshi ko'rmaydi. U seni yaxshi ko'rmaydi. Yo'q. Sen Laylini yaxshi ko'rasan. Yaxshi ko'raman. Yo'q. Nima qilsam o'sha yaxshi ko'rib qoladi. Aytingqa, nima qilsa bo'ladi shu? Mana. Qizlarga nima yoqadi? Uy mashina. Ha, uyam yoqadi. Sholxom sabzi. Yo'zi, shaptaga qoqqa. Qizlarga? Ha. Mana nima yoqadi? Nima yoqadi? Indiski yondashish yoqadi. Indiski. Yo, kabi mirdil mi hayat ari. Rahul. Yaraju pai Japani padalon Hindustani tarpelai tupi Rusi tarpe Hindi Hindustani. Mere ishaare pe to din din na cha jo Twitter pe trend ho gaya. Nasik ke dhol pe dhandhna dhan na cha to sabka the end ho gaya. Bitta qiz kampot sotadi, kampotingdan jonim sana layli lelelelay. Joralarimdan uyalma, ular ham ayron sotadi. Menga bitta qarab qo'ygin layli lelelelay. Qo'yinga qolay, har doim al ekan. Nima qilibdilar? Jim! Odamlarim bilan gaplashmayman. Men qarang xola.
Nima siz futbolistmisiz? Yo'q. A nimaga bo'lmasa bizani aldaysiz? To'g'ri. Sherlana, Messi aldagan. A Messi aldagan bo'lsa qiyin diski bording, nimaga rozi bo'lmadi? Nimaga rozi bo'lmadi? Shatrapet bo'lib borgansan. Farq. Bi yo'q farq, bi yo'q. Ha, man. Qanday? 95-chi yil. Ayo, bu 89-chi yil. 89. Sen ko'p gapirar ekansan. O'tir bo'lmasa o'rnimga, ha? Ya. Ikkalingdan bitta ish qil Farruxsa. Ha. Qizlarni oldiga jiddiy bo'lib borish kerak. Xolajon, qiz dilliga ana shunday borsam bo'lmaydimi? Ha. Bo'ladi. Bo'lmaydi. Jiddiy bo'lib borish kerak. Mafiya. Mana bunaqa. Qora mashinada. To'g'ri. Trosslarga taqib borish kerak. Seriyasini borishimiz kerak. Mafiya bu borish kerak. Mafiya bo'lamiz. Hay, to'xta. Hay, to'xta. Pul tasha. Pul tasha nishonlama. A plastikingiz bormi? Plastik. Boshimga yuramanmi plastikni naqdidan ber. Naqdi yo'qda. Ha, bu safar beramiz. Ketdik. Ketdik. Shatrapetla ishlaring ungidan kemasin. Mendan nima qasding bor, akin nega qiynaysan? Axir senda ko'nglim bor, nega shuni bilmaysan? G'ayra-g'ayradan badam morom jonim san mani. G'ayra-g'ayra sarvi ravonim san. G'ayra-g'ayradan badam morom jonim san mani. G'ayra-g'ayra sarvi ravonim san mani. Мы бригада. Да. Мы с первого класса вместе. Да. Бекорчеля. Да. То, что мы делаем, отвечает только он. Он. Иби. Ман, не могу, майорте, джоу. Эй, ребята, я тебе много раз говорят. Он тоже человек. Пускай он говорит я. Между прочим, он мой друг. Он с России пришел. Может, приехал? Нет, пришел. Пришел, ушел, а девочка ушел. Юрка, махара, русский гапр варяб сам. Охай, бір гапрдым. Байо. Заткни. Я уэлэ. Уэлэ. А пол бірні қызы екен еді? Пол бірні қызы екен бір? Нима қыламыз енді? Нима қыламыз? Борамыз, киімді алмастырамыз да пол бірні кекетамыз ма? Қызларға гәп отмаймын, бүгінден вада берамын. Онам ұйынға кетті, лайли, лалалалай. Менден нима қастың бар, әкін неге қинайсан? Ақыр сенде көңілім бар, неге шоны білмайсан? Assalomu alaykum, xudo xola. Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? Yaxshi. Kelinglar, kelinglar, o'tiringlar. Parod bo'ldik, xudo xola, parod bo'ldik. Xudo, xudo. Idis tuda. Xo'sh, nima gap?
Men yaxshi ko'rgan Layli sizning qizingiz ekan. Ha, shunaqa bilardim. Odamlarim aytgan. Fari. Ha? 89-chi yil. Hinchani yig'ishtiringlar. Hop, hop. Mafiya papiyani ham yig'ishtiringlar. Endi Farrojon ota-onangiz kelsin. Gaplashinglar. Gapni bir joyga qo'yinglar. Yetagosini chiqararmiz. O'zbekchilikdan chiqmaylik deb sizga. O'zbekchilikdan chiqmaylik. Qani iloh amin. Habitta olmara tishga. Hayr moray ozim ora qilib etakinalaringdan ko'karib servachay sekishli uyli juvli bil murrodi masligi jon majbur kelaylar. Bizdan ila yashayotgan bobo kelonlar, bibi kelonlar, joygiralar jannatni bog'ini o'ttasini sen tirayamiz o'rgilaylar. Ha! Bizak endi sizlar nima qilamiz? Ha! Sizlar ham borib bizlar nima qilaylar jon majbur kelaylar. Qani iloyi omin obloq akbar deyishdan o'lin. Kim ko'tarsa bilayini Alloh ham bersin dilayini. Omin obloq akbar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ha! Rahmat. Rahmat. Aynı pullu koyun. Pullu koyun. Razıma. Aynı pullu sözü yok bile değil kolay. İlah amin. İlah amin. Tuylu basın kızım. Bahtli basın. Amin Allah. Ekber. Kızım. Labbey bu can. Faruk Baygen ne madiysen? Bulmadım. O siz ne madiysiz? Yaktı mı? Yok. Ha, ha, ha.